Assalomu alaykum, muhtaram prezident. Mening ushbu murojaatim shaxsan sizga. Men ijtimoiy tarmoqlar orqali o'zim prokuror bo'lib, o'zim qonunni himoya qiladigan shaxs bo'lib sizdan adolat so'rab murojaat qilgan edim. Mening murojaatlarim asosida shaxsan sizning tashabbusingiz bilan Respublika idoralararo komissiyasi tuzilib Buxoroga yuborildi. Chunki menga, mening oila a'zolarimga, yaqinlarimga nisbatan qonunsiz harakatlar, tazyiqlar boshlangan edi. Men bugun komissiyaning qarori bilan tanishib chiqdim. Komissiya tomonidan barcha holatlar adolatli, xolisona o'rganib chiqilgan. Shu jumladan mening ham xato va kamchiliklarim aniqlanib, menga nisbatan ham javobgarlik belgilanishi nazarda tutilgan. Barcha holatlar komissiya tomonidan o'rganib chiqilgan. Endi murojaatda keltirilgan ba'zi holatlarni fuqaroviy sud ishlarini yuritish tartibida aniqlik kiritish to'g'risida xulosa qilingan. Mening ustimdan arizani uyushtirgan tadbirkorlar ham bosh prokuror nomidan foydalanib kelayotganliklari komissiya a'zolari tomonidan aniqlangan. Men bu qarorni o'qib, bundan mana adolatni topdim. Sizga ming rahmat. Doim ta'kidlaysiz. Barcha yig'ilishlarda, selektorlarda doim ta'kidlab o'tasiz. Xalq qonun ustuvorligi ta'minlanayotganligini bilishi kerak. Ushbu so'zlaringizning isbotini shaxsan siz tomoningizdan qilingan harakatlar natijasida o'zimda isbotini ko'rdim. Oilam, yaqinlarim, o'zim ming bor rahmat deymiz sizga. Bu mening o'zim uchun ham katta bir dars bo'ldi. Men qayerda ishlashimdan qat'iy nazar, qayerda bo'lishimdan qat'iy nazar, shu yurt uchun, adolatni qaror toptirish uchun, qonun ustuvorligini ta'minlash uchun kechasiyu kunduzi eng oxirgi qonim, jonim qolguncha xizmat qilishga va'da beraman. Alloh sizni qo'llab-quvvatlasin. Qilayotgan buyuk ishlaringiz, bu yangi O'zbekiston uchun qilayotgan buyuk ishlaringiz, adolatni, qonun ustuvorligini ta'minlashdagi ishlaringizga doim omad tilayman. Doimo sog' bo'ling.